Ehtiyot bo'l, do'stim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tanishing, yoshligimdan eng yaqin do'stim. Mashina oladi yonida. Tanish, eng yaqin mashina purish, insofli, vijdonli akam bo'ladilar. Qaysi qora Zentra nechi pul? 12 ming deyapmiz, kelishamiz. Oldin bitta ko'rsinlar o'zlari. Oldin ko'rsinlar. Uni kelishaveramiz, gaplashamiz. Mashina haloli pok, ayol kishi mingan, ishga borgan, ishdan kelgan. Ishxona uyini yonida bo'lgan, почти minilmagan, mana changlari bilan turibdi. Rosa sambop mashina ekan, do'stim. Jentrani hamma наворот qilingan, to'rtta yumshoq balon qo'yilgan. E, bu orsi yumshak o'zi-ku. Hali aytganimdek, yoshligimdan eng yaqin do'stim. Mani hurmatimdan 200 dollar o'tib bering. 11.8, hoji aka. E, baraka. Bo'l. Ber pulni, do'stim. 11.8. Bo'ldi. Endi qanaqa kelishamiz? 6 manga 508 sizga, siz tushib beryapsiz. Man sizdan o'tib beryapman. 6 manga 508 sizga. Mashina menga yoqdi. Talashmanglar, 12 beraman, 6 dan bo'lishib olasizlar.